Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Kullu am wa antum bi khair. Hurmatli musulmon birodarlarim, har bitta musulmonni Eid al-Fitr bilan tabriklayman. Alloh taolo mana shu Ramazon oyida tutgan ro'zalarimizni qabul qilsin. Agar kamchilik bo'lgan bo'lsa, Alloh bizni kechirsin. Hammalaringni yana bor Eid al-Fitr bilan tabriklayman. Amin. Amin ya robbil alamin. Subhanalloh. Bu hamma ummat bilishi kerak. Ayt. Takbir aytishlik. Subhanalloh. Olimlarni aytishlaricha qaysi vaqt takbir aytiladi bu Eid al-Fitrdagi? Agar Ramazonda 29 kunlik bo'lsa, yo 30 kunlik bo'lsa, mana shu Ramazonda 29-chi kuni yo 30-chi kuni quyosh botgandan keyinga Shavvol oyi ko'rinsa, somdan to Eid al-Fitr namozi o'qilgancha mana shu takbirda aytishimiz kerak. Subhanalloh. Hattoki Qur'oni Karimda Suratul Baqarada 185-chi oyatda Alloh taolo aytadiki, ro'zani komil tutganlaringdan keyinga menga takbir aytinglar degan. Takbir nima? Ma'nosi nima? Allohni ulug'lash. Alloh buyuk. Bu buyuk sunnatlardan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytganlar, hattoki sahobalar hattoki ko'chalarda aytgan. Bu takbir aytishlik ayollarga va erkaklarga va farzandlarimizga o'rgataylik musulmon birodarlarim. Alloh taolo bizni yana 1442 hijriy yiliga Ramazon oylariga yetkazdirsin. Amin ya robbil alamin. Har bitta xonadonga Alloh taolo fayzi baraka bersin. Musulmon birodarlarim, takbir aytinglar. Yana bir bor sizlarni va musofir yurtda yurgan musulmon birodarlarimni Eid al-Fitr bilan tabriklayman. Doim o'ynab kulib sog' salomat yuringlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah. Subhanalloh. Subhanalloh. La ilaha illalloh. Subhanaka ya Rabbi. La ilaha illalloh.